Avvalambor assalomu alaykum. Ko'pchilik do'stlarimiz biladi, shu sohada oxirgi 10 yildan beri davomiy ishlab kelyapman IT sohasida. Java yo'nalishida dasturchi bo'lib ishlayman. Oxirgi 2 yil davomida EPAM kompaniyasida senior Java developer pozitsiyasida ishlab kelyapman. Bundan oldin ham mahalliy kompaniyalarda ishlaganman, bir nechta proyektlarda qatnashganmiz, davlat proyektlarida, xususiy sektorda va xorijda ham ishlab keldik. Va u yerdagi tajribalarimiz ham o'sha bank finans sohasidagi proyektlarda ishlab va hozir ayni paytda shu O'zbekistonga qaytib kelib, oxirgi 5 yil davomida masofadan IT sohasida faoliyat yuritamiz. Xorazmda. Xorazmda. O'zi yo'nalishim boshqa bo'lgan, ya'ni boshqa soha o'qiganman. Universitetda o'sha Politexnika universitetini ASUTP deydi bir ruschasiga. Ishlab chiqarish jarayonini avtomatlashtirish yo'nalishida ishlaganman, lekin shu yaqinroq soha bo'lgani uchun qiziqish bilan keyinchalik shu sohaga kirib kelganmiz. Ya avtomatlashtirish deganda endi programming yo'nalishida avtomatlashtirishmi yoki biznes protseslarni yo'lga qo'yish ma'nosida? Ishlab chiqarish jarayonlarini avtomatlashtirish, ya'ni masalan, aytaylik, Navoiyda o'sha oltinni qayta ishlash zavodi bor deylik, o'shani ichida avtomatikasi bo'ladi albatta. Ya'ni yarim programming bo'ladi unda, yarim o'sha qurilmalar bilan ishlash, ya'ni kontrollerlar bo'ladi, ularni avtomatlashtirish bo'yicha. Shunaqa yo'nalish. Albatta, bu sohaga kirib kelgan paytimda 2010-yillar bo'lgan. 2010-yillarda hali hozirgidek biz O'zbekistonda bu yo'nalish aktiv qaralmagandi. Mana hozirda ko'ryapsiz, o'sha davlat siyosati darajasida qaralayotgan bo'lsa, lekin bu paytda hali endi o'sha ba'zi Paynetga o'xshagan programmalar yoki bo'lmasa to'lov sistemalari davlat miqyosida endi kirib kelgan paytlari bo'lgan. Va u paytlarda o'sha o'zingiz xabaringiz bo'lsa kerak, internet ham hali bizda uncha yaxshi rivojlanmagan bo'lgan 2010-yillarda. Lekin bu sohaga kirib kelishimga asosiy sabab ham ustozim, ham do'stim, yaqin do'stim Elyor Murodov degan do'stim bo'lgan sababchi. U o'sha sohada ishlardi, ya'ni lokal kompaniyada ishlagan paytida uyimga kelib, o'zi o'rgatib, shu sohaga qiziqtirib meni tortgan. Sababi kelajagi bor deb ta'kidlab o'zi sababchi bo'lgan sohaga kirishimizga. Albatta, hayotdagi o'sha ba'zi moliyaviy tomondan qiyinchiliklar ham bir sababchi bo'lgan deb ayta olaman o'sha paytda. Ya'ni birinchi ishlab boshlagan kompaniyamiz o'sha SST deb nomlanadigan kompaniya bo'lgan. Bu kompaniyada o'sha dastlabki ish faoliyatini 400 o'sha dollar atrofida u paytda sababi men aspiranturada ham o'qirdim. Aspiranturada o'qiyotgan paytimizda bu ham ilmiy faoliyatni yuritish uchun ham ya'ni qo'shimcha daromad uchun ham bu kerak edi o'sha paytda. Lekin oxirgacha buni himoya qilmaganmiz. O'sha sun intellekt bo'yicha o'sha davom etgan, keyin Yevropaga ketib qolganman. Bu ish oxirgi o'sha himoyasi ayrim sabablar bilan qilinmay qolib ketgan. Ish deyarli 90% tayyor bo'lgan, maqolalarimiz chiqqan o'sha sohaga, shu yo'nalishda ilmiy maqolalarimiz bor. Havas qilsangiz. Bu savolga men faqat o'zimni sohamdan kelib chiqib javob berishim mumkin. Ya'ni IT shu yo'nalishida qanday maqsad qo'yish kerak degan savolga javob bersam yaxshi aniqroq bo'ladi, chunki bu juda ham keng qamrovli savol, ya'ni hamma har kim uchun individual bo'lishi mumkin bu narsada maqsad qo'yish. Lekin agar hayotda men shu IT sohasida yaxshi mutaxassis bo'lish uchun qanaqadir kimdir maqsad qo'ygan bo'lsa, buni
o'sha tajribalardan va xatolardan kelib chiqqan holatda aytish mumkin. Umuman olganda ko'pchilik IT sohasiga hozir kirib kelishda o'sha pul sohada yaxshi pul topsa bo'ladi degan qanaqadir illyuziyaga aldanib qolgandek, o'shanga qiziqib faqat shu narsani birinchi maqsad qilib kirib kelishyaptida. Lekin u unchalik to'g'ri maqsad emas. Agar kimda-kim IT sohasiga faqat o'sha sabab bilan kirib keladigan bo'lsa, pul topish uchun boshqa yo'nalishlar yetarli. Ya'ni uning uchun biznes qilish mumkin yoki boshqa bir sabablari bor pul topish uchun ham. Ya'ni o'sha IT ni o'rganish va unda ishlash uchun kerak bo'ladigan kuchni va o'sha harakatni boshqa yo'nalishga sarflab ham o'shanaqa pul topsa bo'ladi. Maqsad qanday qo'yilishi kerak? Zamonni tendensiyasi deydi, oqim bo'ladi-yu. Ya'ni masalan, o'sha sanoat rivojlanishini, revolyutsiyasini to'rtta bosqichini bilsangiz kerak. O'shanda masalan, tarixga qarash kerak, biroz xulosa qilish kerak. Masalan, o'sha birinchi davri, ikkinchi etap, uchinchi etapida nimalar bo'lgan va qaysi kasb egalariga ko'proq ehtiyoj sezilgan. Va buni o'sha rivojlangan davlatlar oldindan tushunib, oldindan bu narsani aniqlab, yoshlarni va kadrlarni tayyorlashga harakat qilishgan va o'sha davlatlar albatta birinchi, ya'ni masalan aytaylik, mashina birinchi dastlabki bosqichda o'sha issiqlik energiyasi bilan dvigatellarni harakatlantirish, to'g'rimi? O'sha paytda mashinasozlikka asos solingan Yevropada masalan. U paytda hali bizda o'sha Qutlug'xon romanini o'qigan bo'lsangiz, o'shanda aytgan joyi bor. Ya'ni shunday bir quti yaratdilarki, o'zi so'zlardi, so'zlaydi dedi. Ya'ni bu radioga hayrat bilan qarashadi, lekin u paytda Yevropa u paytda mashinalarni ishlab chiqarib boshlagan. Ya'ni farqni sezyapsizmi? Bular u narsani oldindan ko'rib olgan. O'shaning uchun ko'proq o'sha paytda mexaniklarga ehtiyoj tug'ilgan va o'sha kadrlarni yetishtirishgan. Va keyingi etap va keyingi davrlarda ham xuddi shunaqa sanoat revolyutsiya bosqichlari, yarim o'tkazgichlar davri kelgan. Keyin va hokazo mana shu oxirgi davrda endi yangi o'sha sanoat inqilobi deb aytiladi. Yangi bosqichga o'tyapmiz. Shu narsalarni o'ylagan holatda maqsad qo'yish kerak bo'ladi. IT sohasiga kirib kelmoqchimiz. Ya'ni buning uchun albatta o'sha tajribali mutaxassislardan va maqollardan, o'sha lider kompaniyalar bor yer yuzida hozir IT. Ularni tendensiyalarini, maqollarini o'qib ko'rib xulosa qilish kerak bo'ladi. Va shu sohaga qarab, shunga qarab turib yo'nalishni tanlagan ma'qul bo'ladi. Ya'ni shunga qarab qadam tashlash kerak bo'ladi. Maqsad nima? Maqsad kelajakda qaysi kasbni tanlashdan qat'iy nazar ko'pchilikka foydasi tegadigan ish qila olishlik deb o'ylayman. Ya'ni pul moddiy albatta bu o'z yo'liga, lekin o'sha boya bosh deyotgandek, bu narsalarni faqat asosiy maqsad qilish to'g'ri bo'lmaydi. Ya'ni faqat pulni to'g'ri maqsad qilib kirishlik yarim yo'lda qolib ketishga sabab bo'ladi. Chunki ertaga undan ham yaxshiroq pul topadigan narsa chiqib ketsa, u yoqqa o'tib ketish, sakrab ketish mumkin. Men boshida bir intervyu boshlashdan oldin suhbatlashganda sizga ham eslatib o'tdim. Bu xuddi ustaga o'xshagan, ya'ni master, duradgorga o'xshagan bir ish deb qarash kerak. O'zini qiyinchiliklari, sir-sinoatlari, sabr kerak bo'ladi va o'zini ishini eng puxta, eng go'zal darajada bajaradigan holatga kelish uchun kerak bo'ladigan hamma sabablarni qilishga tayyor turish kerak. Maqsad qo'yganda ko'proq o'sha tomonlarga e'tibor qilish kerak bo'ladi. Bu ya'ni maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Albatta, shu oxirgi 10 yil davomida ishlagan bo'lsam, men o'zim shaxsiy proyektimda ishlamaganman, ya'ni faqat boshqa kompaniyalarga ishlaganim uchun o'sha proyektni bir ishchi sifatida qatnashganman. Lekin u proyektlarni finansiy qanaqa summada ekanligini degan o'sha savolga qiziqayotgan bo'lsangiz, keling o'sha xorijdagi proyektlar haqida aytishim mumkin. Masalan, ayni paytda hozir ishlayotgan kompaniyamdagi hozirgi proyektim bu
o'sha EBSCO kompaniyasini, ya'ni o'sha mijozlarimiz EBSCO kompaniyasi, uni o'sha Folio degan proyekti bor. Bu Amerikadagi kutubxonalarni avtomatlashtirish bilan shug'ullanadigan kompaniya va bu kutubxonalar nafaqat Amerikada, balki Xitoy va dunyoning boshqa katta-katta kutubxonalarida ishlatilyapti ayni paytda. Endi buni byudjetiga keladigan bo'lsak, bu proyektda 150 dan ortiq ishchi ishlaydi. O'zingiz shundan keyin chiqib xulosa qilasiz. Oxirgi 5 yil davomida doimiy ravishda rivojlantirib kelmoqda bu proyekt. Ya'ni o'shaning uchun buni aniq bir summasini o'zingiz taxmin o'sha tomondan kelib chiqarib olaverasiz. Tushunarli. Demak, millionlab dollarlar. Desak xato bo'lmaydi, to'g'rimi? Xato bo'lmaydi. U katta shunaqa. Endi mahalliy proyektlarda, davlat proyektlarida ham qatnashganman. O'sha ichki ishlarga qilgan proyektlarimiz bor yoki ichki ishlar vazirligiga va boshqa mahalliy kompaniyada ishlagan proyektlarimizdagi byudjeti bu narsalar sir saqlanganligi uchun uni aytish nima emas, ya'ni aytilmaydi. Lekin aytish mumkinki, biror IT proyektni yurish uchun ayni paytda O'zbekistonni o'zida ham masalan qandaydir produkt qilish uchun yaxshigina sarmoya kerak bo'ladi. Uni to'liq yurib, uni ishlab chiqarishda o'sha MVP deydi, MVP klient mijozlarini topib, yaxshi daromad keltiradigan holatga kelguncha anchagina sarmoya kerak bo'ladi. Chunki hozir mana IT mutaxassislari oyliklar ancha ko'tarilgan, kam oylikka ishlata olmaysiz yaxshi ishchilarni. Shuni hisobga olib, masalan, O'zbekistonda ham oddiy bitta proyektlar hozir kamida 4-5 million dollar atrofida aylanadi. Ya'ni demak, katta IT proyektlar 4-5 million atrofida. Yo'q, kattalar bundan ko'p bo'lishi mumkin. Ya'ni o'rtacha o'zimiz mahalliy byudjetli nimalarni aytaman, produktlarni ishlab chiqarish uchun. Hayratlanarli summa. Chunki albatta bu faqat IT mutaxassislar ishlamaydi nimada. Bu yerda boshqa masalan menejerlar bor, to'g'rimi? Va marketing bor va hokazo. Ko'p narsa emas. Bitta ishni o'rtaga kelguncha ancha qurilmalar kerak bo'ladi masalan va hokazo. O'shaning uchun shunaqa o'rtacha nima pasport budjet. Birinchi proyekt bu bancha hech kim esidan chiqmaydi. Har doim qiziq bo'lgan. Sababi men aytganim boshida qaysidir kompaniyalarda ishlaganimda u yerda bir proyektni ko'p dasturchilar ishlashgan. Masalan, ya'ni yordam olish mumkin bo'lgan va kimdir tushunmasa, masalan, yuqori o'rindagi dasturchilar bir-biriga yordam beradi. Ishni to'liq hamma joyini qamrab ola olmasingiz mumkin. Lekin men o'zim bitta o'zim qilgan o'sha proyekt bor. Bu ishimizdan chiqdi. Ichki ishlar vazirligi uchun qilgan bitta proyektimiz bor. O'sha proyektda bitta o'zim ham dasturchi, ham dizayner, ham hammasi o'zim qilganman. Sabab bu proyektni o'sha bitta firmani akamiz olganlar, keyin buni o'sha boshidan oxirigacha, hatto o'sha borib qanaqa bo'lish kerak, ya'ni TZ deydi bu narsani, texnik talabni tushunish uchun ham suhbatlar bo'lgan. Hatto o'sha ichki ishlar vazirligida kirib chiqib o'rganganingizda siz bu yerda ishlaysizmi degan tushunchaga kelib qo'yishgan. Ya'ni bu men birinchi proyektim bo'lgan, albatta xatoliklari, kamchiliklarini keyin bilganman. Ya'ni bu ancha undan ham yaxshi qilish mumkin bo'lganligini, lekin o'sha proyektda eng ko'p tajriba olganman. Bu birinchi proyektim. Qanday boshlash kerak degan. Men eng asosiy 5 ta narsani aytaman. Ya'ni o'sha 5 ta narsa eng muhim hisoblanadi. Agar o'sha 5 ta narsani to'g'ri qilsangiz, siz o'rganib ketishingiz oson bo'ladi va tez kirishib ketasiz. Buni birinchisi mentor topish, ya'ni ustoz topish. Demak, har doim birinchi har bir sohada, har bir qaysi kasb bo'lishidan qat'iy nazar, ustoz topish birinchi o'rinda turadi. Ilm olish bo'lsa ham yoki kasb o'rganish bo'lsa ham
yaxshi ustoz topish birinchi o'rinda turadi. Chunki men muvaffaqiyatga erishgan dasturchilarni qaragan bo'lsam, albatta o'sha ustoz yaxshi ustozlarni ko'rgan bolalar bo'lgan, ya'ni o'sha tanishlarimning ichida ham. Yaxshi ustoz ko'rmagan dasturchilarda o'rtacha, ya'ni unaqa kuchli mutaxassislik kamdan kam yoki uzoqroq muddatda chiqishi mumkin. O'zida harakat bo'lishi mumkin, ko'proq vaqtda natijaga erishishi mumkin-da, ya'ni bu shunchaki solishtiruv. Bu birinchisi. Endi savol tug'ilishi mumkin. Qayerdan topaman bunaqa ustozni? Hozir hamma programmistlar o'zlari ishlashadi, meni o'rgatishga shogirdlik oling desang, olishmaydi, masalan. Keyingi savolim aytdi. Ya'ni bu ustoz topish uchun men tavsiya qilgan bo'lardim. Shaxsan o'zim ham 30 ga yaqin o'zimni shogirdlarimni chiqarganman. Buning sababini hozir tushuntirib beraman. Nimaga o'sha shogird chiqarganman va hokazo. Avvalambor o'sha birinchi navbatda o'quv kurslarini surishtirish kerak bo'ladi. Qaysi o'quv kursi, masalan, uni ko'proq reklamasiga emas, kimlar o'qityapti, kimlar dars beryapti. Buni tanish dasturchilardan so'rab olish kerak avvalambor. Agar yaxshi tajribali o'qituvchi bo'lsa, u eng tez oson topish mumkin bo'lgan bir yo'li. Birinchisi o'quv markazlarini izlash. Agar o'quv markazlarida yaxshi trenerlar bo'lmasa, o'sha ishlab chiqarishda, ya'ni yurgan dasturchilar bor. Ularni tanishlar orqali surishtirib borib yoki bir firmalarga o'sha borib turib, men oyliksiz ishlashga ham roziman degan holatda bir shunday kelishuv qilib, o'sha odamning o'zidagi shunaqa harakat bo'lursa, hozir men shaxsan men o'zimga ham kelishsam, men uni qaysidir ma'noda harakat qilaman yordam berishga, lekin bunaqa hozir firmalar Toshkentda ham, masalan, o'zingiz o'rganishda ham bor. Tanishlarimiz bor, ya'ni yordam berishadi albatta. Ustoz birinchi o'rinda, demak, mentor topish birinchi o'rinda turadi. Va faqat yana fiziki bo'lishi ham shart emas mentorni. Va hozir mana internet rivojlangan, bu masofadan dars olish imkoniyatlari mavjud. Buni faqat O'zbekistondan bo'lishi ham shart emas. Mentorlik qiladigan o'sha chetdan ham izlab topsa bo'ladi narsani mentorlar. Faqatgina hozir keyingi etaplari bor, o'sha keyingi 5 tani ichida bunga bog'liq. Demak, birinchisi shu. Ikkinchisi communication skills dedi, ya'ni muloqot qilish qobiliyatini shakllantirish kerak. Chunki dasturchilikni ko'pchilik o'ylab faqat kod yozishdan iborat deb o'ylaydi. Unaqa emas. Ya'ni communication skills bu, ya'ni proyektda masalan aytaylik 30% meetinglar bilan o'tadi. Ya'ni bu yerda daily masalan har kunlik o'sha hisobot beriladigan nimalar bor, yoki bo'lmasam o'sha proyektda qanaqadir muammo chiqsa, project menejerlar yoki product ownerlar yoki dasturchilar o'zaro bir-biri bilan gaplashadi. Ya'ni masalan aytaylik, aynan hozir mening ishimda ishchilar halqasi har joydan. Masofada ishlagandan keyin dunyoning turli joyidan. Bu muammoni bir-biriga tushuntirish uchun to'g'ri yetkazib bera olmasa, bu muammo bo'ladi. O'shaning uchun communication skills har doim birinchi o'rinda turadi. Ya'ni bu communication skills rivojlantirmasa, ertaga men tajribadan bitta misol aytib beraman sizga. O'sha bizning eng hozir o'zbek mahalliy kompaniyalarda endi yaxshilanib boryapti. Men xorijiy o'sha universitetlarda o'qiyotgan bolalar kirib kelyapti, masalan, bu narsalar o'rgatilyapti. Westminster yoki Inha'ga o'xshagan universitetlarda, men o'zingiz ham o'qigan o'sha universitetlarda bu narsalar alohida o'rgatiladi. Muloqot madaniyati va o'sha muammoni to'g'ri ifodalab berishlik bu o'ta muhim hisoblanadi. Chunki mana shunaqangi bolalar kirib kelganmiz, biz mahalliy kompaniyalarda ishlagan. Masalan, nimadir muammo chiqib qolgan bo'lsa, o'shani kimdir so'ragunicha, nima qilding ishni deb so'ragunicha hech kimga hech narsa aytmaydi. Men muammoga uchrab qoldim, o'tiraverganda. Uni qanaqa tushunmay turgan joyi bo'lsa yoki qanaqadir muammo chiqib turgan bo'lsa, hammaga tashlash kerak bo'ladi, uni yozish kerak bo'ladi, shu muammoni chiqish kerak, harakat qilish kerak bo'ladi. Buning uchun nima? To'g'ri so'rashni, to'g'ri o'sha fikrni ifodalab bilish kerak. Bu agar xorijiy kompaniyada ishlash bo'lsa, bu chet tilini ham mukammal bilish ham o'shaning ichiga kiradi, communication, ya'ni muloqot qilish qobiliyati. Demak, bu ikkinchisi. Uchinchisi, Google'ni to'g'ri ishlatishni bilish kerak. Google'dan to'g'ri izlashni bilish kerak. Buni alohida o'zi katta bir
nima? Ya'ni bilsangizda, masalan, o'sha bir narsani izlagan paytda Google'da to'g'ri kelish so'zlar bilan tanlash va uni qaysi saytdan izlash, uni bir qancha bir qiziqib ko'rsangiz, ko'p narsasi bor bu yerda-da. Ya'ni o'sha narsani yaxshi bilib qo'yish kerak. Chunki ishlash davomida har doim ham birovdan so'rab sizga maslahat berilmaydi. Ba'zi narsalarni o'zingiz справочникni ochib o'qishingiz kerak bo'ladi. Uni hamma detallarini dasturlashda yodlab qola olmaysiz. O'sha Google'dan unumli foydalanishni bilishlik bu o'ta muhim turadi. Facebook'da ham mana IT'da bir ikkita kanallar bor. Masalan, qanaqadir muammoga uchragan bo'lsa yozishadi. Menda mana shunaqa xatolik chiqdi, nima qanday yechamiz deb so'rashadi. Keyin ko'pchilik javob yozsang, Google'dan so'ra deb yozadi. Albatta Google'da mana bu narsalarni yechimi bo'ladi. Ya'ni 90% standart xatoliklarni hammasini yechimi bo'lishi aniqda, ya'ni so'ra faqat to'g'ri kalit so'zlar bilan to'g'ri izlashni kerak. Bu ham muhim narsa. Demak, uchinchisi bo'ldi. Demak, birinchisi yaxshi ustoz topish, ikkinchisi communication, ya'ni muloqot qobiliyatini rivojlantirish, uchinchisi Google'da to'g'ri ishlata olishlik va to'rtinchisi har kuni doimiy uzluksiz kod yozish kerak. Bu juda ham muhim. Ya'ni doimiy ishlash kerak. Bu narsa bo'lmasa, ya'ni uzluksiz o'rganish bo'lmasa, IT sohasida o'sish bo'lmaydi. Chunki aytaylik, masalan, shaxsan o'zim shu paytgacha 10 yil davomida standart proyektda ishlamaganman. Har safar yangi narsa, har proyektda yangi narsa o'rganishga majburman. Bu bitta minus va qiyinchiliklardan bittasi, lekin o'sha o'rganishni yaxshi ko'ruvchilar uchun va tez o'rganish, o'rganish bir narsani tez o'rganib olish o'sha qobiliyati bor insonlar uchun bu muammo emas. Ya'ni challenge dedi-ku, o'sha challenge qiyinchilikni yaxshi ko'radigan bola. Mana biz birga ishlagan o'rtoqlarimiz bor. Mana 30-ga 2 hafta ketib qolsa, bir haftadan keyin zerikdim deb turishardi. Mazaq qilib davom etsan desam, zerikdim dedi. Hayotda dedi, anaqa qolmadi deyapti-da. Juda ham oson hayot yoqmayapti deydi-ku. O'shaning uchun dasturlashda shu narsalarga tayyor bo'lish kerak. Demak, har kunlik doimiy o'sishda bo'lish kerak. Qolgan sohalar kabi. Masalan, matematika o'qituvchisi bo'lgan odam unaqa unchalik shart emasdir. Masalan, u chunki o'sha o'rgangan narsalar bor, temalar bor. Ma'lum bir fizikadan ham masalan narsalar bor. Ular har kuni o'zining sohasida ko'p narsa qo'shilmaydi, lekin IT sohasida har kuni frameworklar, yangi texnologiyalar kirib keladi, yangi yo'nalishlar ochilyapti masalanda. Bu degani eski texnologiyalar, masalan, hozir ishlatilayotgan 5 yil oldingi texnologiyalar hozir ishlatilmaydi. Hozir eng oxirgilari yana buni o'rganib, ularni ishlatish kerak bo'ladi. Bu 4-inchisi. Va 5-inchisi o'shalar ichida open source proyektlarda kontribyut qilish kerak. Ya'ni open source proyektlar bor. Ya'ni bu ochiq kodli proyektlar hisoblanadi. GitHub'da masalan, ya'ni bu yerda juda ham qiziq zadachalar qo'yiladi, ya'ni muammolar qo'yiladi. O'sha muammolarni yechib, u yerdan yoki shunchaki kuzatsangiz ham, kim qanaqa qilyapti, bu yerdan ham ancha narsa o'rgansa bo'ladi. Chunki u yerda eng yaxshi optimal yechimlarni, ya'ni u yerda community bo'ladi. Chunki communityda open source'da bolalar o'sha programmistlar o'sha yechimni analiz qilib, keyin ruxsat berishadi. Ya'ni tasdiqlashadi, keyin qo'shiladi siz yozgan kod. Bu ham bitta maslahat. Mana shu 5 ta narsa bor, keyin undan tashqari yana boshqa narsalar ham bor, lekin ularga hozir to'xtalib o'tirmayman. Bu narsalarni mana shu 5 ta narsa asosiy muhim narsa deb bilaman, dasturchi bo'lish uchun. Hozir bu ham ko'p beriladigan savollardan. O'sha yangi ota-onalar ko'pincha so'rashadi, bolamga qanaqa kompyuter olib bersam bo'ladi deb so'rashadi. Mening javobim shunaqa bo'ladi har doim. Juda ham qimmat kompyuter kerak emas. O'rtacha, ya'ni o'qishda o'qib yurgan paytida o'rtacha kompyuter yetadi. O'rganish uchun ham masalan o'sha o'rtachadan sal pastrog'i ham yetadi hatto. Va ko'pchilik qiziqadi, masalan, o'sha qimmat brendlar, masalan, Mac, to'g'rimi? Agar byudjet yetsa yaxshi, olsa yaxshi, lekin men tavsiya qilgan bo'lardim, o'sha o'rtachadan sal pastroq yoki o'rtacha o'rganish uchun yetadi. Nimaga bunaqa deyapman? Sababi hozir hamma kompaniyalarga ishga kiradigan bo'lsangiz, o'zlari ta'minlashadi kompyuter bilan. Hatto mana o'quv markazlariga ham hozir ko'rsangiz, hech narsa kerak emas. Bu narsa
ben onu işte işletemem deyip ona cüdeyen kımmat kompüterge pul sarflaş gerekmez. Onun örneği tavsiye edeceğim olalım. Oşak kompüterden oşak 2000 dolarlık kompüter olgenden göre mesela 1000 dolarlık kompüter alıp durup olgen 1000 dolarlık oşak internette yaxşı kurslar var. Pulli kurslarla mı buluşum? Yok ki bunu sen oşak trenerge sarflaş. Yok ki özünü oşak bir ustazın yanına bağlı bölgen etken paytada yok ki oku merkezine bağlı bölgen etken paytada oşak pulunu özünü bilim alışıya sarflayana yaxşı olarak kullardı bu bölümü. Çünkü hatta eğer merkez oku merkezlerine bağırıp okuyduğum olsa az kompüterden gereken ediyoruz. Lekin bari bir üyede işler için gereği bulan. O yüzden için Jüleyem ona kadar kımmat kompüter şartı nasıl diyeyim ben. Yani teknikçisi tamamen bunu detaylı etsin şart olmaz. Yani öz düşünürlük oldu bu nasıl. Bizler de şu hata degende köpçülük korkup kalan hata kılıçtan. Çünkü bu benimce yaşayış obrazımız oşa aldığında esir paytada ki oşa kanakadır çünçe boyan yani hata kılıç mümkünmez degen çünçe yani. Lekin aslında ona kalmaz. İnsan zatı var ki bana bilseniz Pavel Rus biznesmeni milyon dolarlık hatalar deyen kitabı yazgenimde. İtibar mıyım? Kanak kılıp hata milyon dolar buluşu mümkün. Yani bu şimdi bu namını koyduğun doğru. Lekin o şey kitapta ayıp ötken için her sana hatalar aslında bu hatalar gibi aslında yani bu kanakadır bunu sizi sermayeniz deyip karışık gerek. Yani çünkü bundan siz ders olgansız bu hatadan. Bu sizi tecrübe vergen ki bu. Bu sizi bilim vergen. Yani kasıdır bana da ki ingi doğru yolunu topuş için bir kanakadır hulasa vergen. Şu manadan karaganda hatalar özü yaxşı. Hata kılış gerek. Ben boya bir şey 5'te punktunu sana bittim ki dasturçu buluş için. O yüzden 6'ya koşuşum mümkün. Hata kılıştan korkmasın gerek. Ben şahsım özümde o şey hata buygen. Hata kılıştan korkardım. Korkkanım için köp o şey bazı cerrahlar buygen şekillerse koygen. İşte. Eğer ben o şey hata onu kıygenimdeydi. Mesela ve kimdir ben doğrulayanda o şeyden oyan buladım. Hata kılıçtan korkup köp o şey. Bizlerde bu atanelerimizden mi bilmem bilmem mentalitetten mi kirk gegen mi? Korku zıtlaşırdı da bir hata kısa yani bollarda bak kaladı. O şey etmokçu bu genim. Elbette bu hatala bu gen. Desturlaştı. IT yunanışıda. Bursun. Lekin şahsi hayatımdaki bir o şey bizneske taluklu bu gen. Hatanı ayıtıp etmokçu ben. Ben dostlarımdan bilişedi. O şey başka sahaya pul tükkemiz, yani biznes kılış için. Hiç o şey işini örgenmezden, boş kapamazden, öyle gelmez ki biznes olsa özü yürüp git uğradı degen bana da. Bu birincisi o şey mehman kanalı için şu Xitay'dan numara alıp gelmemizde, stanok alıp gelip, özü çıraylı şekilde o şey körpe ümmetlik edigen numara bugün, o şey biznesini yol yapayanızı bulduk kendi şiriklerine. Lekin o iş yaramaya varıp, işte başlanmazden, kim bilgimiz ki bizden planımız notori olup çıkan ortada bir iki tane şeylikler notori çıkıp koyan kim bu işimiz yürümeye. Ondan ki ikinci mert yine kudu hata tekrarlan geldi karengde. Katta pul tükülgen, biznes giyem. Bu yam yakşı biznesi de plan boyunca, yani biznes plan boyunca. Lekin bu yam okşamadı. Kim hulasa kılıp, işte, ben yakında işte, milyon dolarlık kitabını okuyan, hatalar kitabını okuyandan ki şunu bildim ki her kim özünü yaxşı bilgen sahası da iş kıyganı yaxşı eken degen, kulası eken. Çünkü IT yönelişi de mi? Ben şu IT yönelişi de eğer işi diyen olsam, özünü sahamı. O şeyin de bitti çırağıyla gibi etken, muvaffakiyat degen, biznesin muvaffakiyatı degen, adli derslerini en yukarı derecede kılıçtı degen. Şunu yapsın, yani mesela ayet etti ki, ben oku merkezimi solda köre degen olsak, o şey administrasyonda oturgen kızlar, en yakışı telefonla cevap veriş gerek. Yok ki siz mesela etelik marketolog mısınız? Özünüz işinizi en yakışı derecede kılışınız gerek. Yok ki başka okutucu mu? Okutucu en bollarla yakışı yolga koyuş. O şende bu biznes muvaffakiyatlı kısaplanırdı. En adlı neresi şartamaz deyken o şey kitapta yazgen ki yani altın balık tutuş şartamaz deyken adlı tengelli balıklardan ölümlü faydalanışını örgeniş gerek deyken de. O şende için IT sahası da hata kılıçtan korkması gerek. Ve şu yönelişini tellegenden ki gün hakiki ustası buluşken hareket. Maksimal derecede şunu
oddiy narsalar bo'lsa ham shuni sifatli qilishga harakat qilish kerak bo'ladi. Ko'proq yaxshi dasturchilarni ko'rganman. Perfeksionistlar bo'lgan, lekin ko'proq ular ba'zan ba'zi holatlarda kritik ko'proq kritik bo'lgan bolalardan yaxshi dasturchilarni chiqqanini ko'p ko'rdim. Ya'ni optimistlardan yaxshi dastur chiqish qiyinroq bo'ladi. Sababi o'zining ishiga kritik nuqtadan nazardan qarasak, u chiroyli ishlaydi. Ishlarining sifati har bir detallariga chuqur-chuqur hammasini hisobga olib qilgan holatda ishlaydigan bo'ladi. Ya'ni bu ko'rib kuzatganlarimni aytayapman-da. Buni yomon tomonlari ham bor. O'rtalikni saqlash kerak. Juda ham o'sha idealist bo'lib kelsa, ba'zi bir holatlarda o'sha odamni o'ziga qiyin bo'lib qoladi. Men eng yaxshi qila olmadim degan shunchada o'rtalikka yaxshi baribir hamma narsa o'rtachasi. Nima proyektda bilsangiz, deadline degan narsalar bo'ladi. O'sha paytlarda ishlar ustma-ust kelib qoladigan paytlari bo'ladi va komandada kimlardir ketib qoladi. Ya'ni vaziyat har xil bo'lishi mumkin-ku. Proyektni oxiriga kelganda kim o'sha topshiriladigan paytga kelganda biroz ko'proq ishlashga to'g'ri keladi yoki bo'lmasam ba'zi bir holatlarda bo'ladi. O'sha yaqinlaringizni bir to'ylari chiqib qoladi yoki qanaqadir erkin holatda ko'pchilik nima deydi, borib kelib yurgan joylarga siz bora olmay qolishingiz mumkin. Chunki mas'uliyati bor proyektni. O'sha holatlarda ba'zan shunaqa fikrlar kelgan. Bosim bo'lgan to'g'ri. Bu vaqtinchalik. Ba'zan shunaqa o'ylaganman. Buni o'rniga deyman shuncha kuch quvvatni masalan boshqa yo'nalishga sarflasam ham shu yaxshi mutaxassis bo'lardim-ku degan fikrlar kelgan, lekin bu vaqtinchalik bo'lgan albatta. Bu hamma kasb sohalarida bo'lgan. Chunki birovniki birovga chiroyli ko'rinadi-ku baribir. O'shaning uchun bu fikr kelgan, lekin bu tezlikni o'tib ketadi. Sababi har bitta qiyinchilikni yaxshi tomonlari ham bor. Ya'ni yaxshi tomonlari bor. Shu qiyinchilik darajasida mukofot beriladi har bir narsaga. O'shani to'g'ri tushungan holatda, lekin umuman olganda bu sohani tanlaganimdan afsuslanmayman. Ya'ni qizganimdan ko'ra yutganlarim ko'proq bo'ldi deb hisoblayman. O'shaning uchun afsuslanish yo'q. Albatta kelajak haqida bir narsa deyish juda ham qiyin, lekin umumiy vision degan narsa o'sha aytish mumkinki, IT yo'nalishida bu aktuallik saqlanib qolinadi mening fikrimcha. Yanada yangi yo'nalishlar ochilishi mumkin yana kelajakda. Ya'ni o'sha aytganimdek boya aytgan sun'iy intellekt ko'proq o'rtaga chiqishni boshlaydi, robotlar ishlarni o'rnini ko'proq egallashni boshlashi aniq, hozirdan ko'rinyapti bu narsa. Va lekin o'sha to'g'ri savol berdingiz, ko'proq koderlarga ehtiyoj kamayishi mumkin. Men o'ylashim koderlar, ya'ni shunchaki kod yozadi. Lekin yaxshi injenerlarga talab saqlanib qoladi. Sababi o'sha loyihalarni qiladigan injenerlar, masalan, matematiklar, matematik o'sha o'sha sun'iy intellektni oladigan bo'lsa, tegi uni aniq matematikada, tegi matematik algoritmlarni ishlab chiqish, ularni loyihasini qilish, shunaqa injenerlarga har doim talab qoladi. Va men yana o'ylashimcha, kelajakda dizaynerlarga talab yanada oshadi. Va mana masalan Meta Facebookning yangi nimasini proyektini ko'radigan bo'lsangiz, virtual olam bilan bog'liq o'sha dasturlar bor. Bu yerda albatta o'sha ko'proq 3D o'sha o'lchamdagi dizayn, ya'ni chunki har doim kreativnost ko'proq muhim rol o'ynagan kasbda saqlanib qoladi. Ya'ni san'at bilasiz, o'sha san'atkorlar, ya'ni dizaynerlar, bular o'sha qaysidir ma'noda ijodiy ishlar saqlanib qoladi har doim. O'shaning uchun IT da ko'proq men tavsiya qilgan bo'lardim. Yo'nalishni faqat koderlik bilan cheklanib qolmasdan kelajakda ya'ni o'zida o'sha qobiliyatlarni, ya'ni kreativnostni, masalan, algoritmlarni ham yaxshi o'rganish kerak va matematikasining bazasini ham, chiziqli algebra deydi yoki masalan o'sha mat statistika deydi, bu narsalarni ham yaxshi o'rganib borish kerak. Chunki u baribir robot bo'lgani bilan uni kim boshqaradi? Kim uni yangi algoritmlarni qiladi?
moslash uchun bo'lish uchun tayyor turish kerak. Chunki uni oldindan aytib bo'lmaydi. Masalan aytaylik, hozir bundan 20 yil oldingi odamlar hozirgi tilni bilishmagan-ku, to'g'rimi? Moslashgan. Sirozi vaziyatga qarab moslashib ketgan. O'sha moslashuvchanlik qobiliyatini shakllantirish kerak va kreativnost har doim saqlanib qoladi. Katta pul bundan keyin kreativnost, ya'ni ijodiy fikrlab yangi o'sha yangicha yondashuv qila oladigan mutaxassislar har doim o'zining ish joyini saqlab qoladi. Faqat bir tayyor kodni yozish, uni unga urg'u berishlik bu faqat yetarli bo'lmay qolishi mumkin kelajakda. Uni o'rnini boshqa narsa egallab olishi meni shaxsiy fikrim deb o'ylayman. O'shaning uchun ko'proq boya sanab o'tgan 5 ta narsalardan bittasi communication skills har doim qolishi kerak. Saqlanib qolish kerak. Ya'ni bu muloqot chunki o'ta muhim va tez o'rganuvchanlik quick learner deydi-ku narsa, o'sha narsani shakllantirish kerak. Mustaqil o'rganishlik bir narsa bo'lgan, o'sha narsalar bo'lsa, aytaylik, nima chiqqan taqdirda ham o'shanga kirib ketaveradi. Bu buni oldindan hozir hech kim 100% bilmasa ayta olmaydi bu narsa qanaqa bo'lishi. Va yana bitta qo'shimcha qilgan bo'lardim narsaga, ko'proq o'ylashadi faqat dasturlashdi. Yo'q, dasturlash kirish mumkin bo'lgan boshqa yo'nalishlar ham, masalan aytaylik, shu genetika sohasida mutaxassis bo'lish ham kelajakda yaxshi natijalar berishi mumkin. Genetika yo'nalishida mana shu IT bilan qo'llangan holatda. Masalan, faqat ko'pchilik o'ylashadi, IT faqat kodingdan, ya'ni dasturchi bo'lish iborat. Lekin masalan, shaxsan mana EPAM'ning o'zida hozir men ishlatgan kompaniyada 51 kategoriya bor. 51 kategoriya degani project manager, delivery manager, product manager, resource manager, buxgalteriyasi bor, uning ichida marketologlari bor. Ya'ni bu bular ham IT'da ishlaydi, IT kompaniyada ishlashadi, lekin bu bularga ham kerak. Testerlar bor masalan, alohida yo'nalish, DevOpslar bor masalan, DevOps, ya'ni bu narsalarni ham qamrab olish kerak. Faqat dasturlash deganda buni tushunmaslik kerakda. Dizaynerlar bor, frontendchilar bor masalan, to'g'rimi? JavaScript, o'sha frameworklarni ishlaydiganlar. O'shaning uchun men o'ylayman, bu juda keng soha bo'lib qoldi. Masalan, mobile developerlar alohida yo'nalish, alohida olam bo'lib ketganda. O'shaning uchun yangi boshlovchilarga yana bitta tavsiya, nimani keng olib borishmasin. Ya'ni yo'nalishni. Ham mobilni, ham frontend, ham backend, ham yana boshqasi bo'laman deish to'g'ri emas. Bitta tor sohada yaxshi mutaxassis bo'lishga harakat qilish kerak. Chuqur o'sha ekspert darajaga chiqish kerak. O'shanda o'ylagan pulini topa oladi, ya'ni o'ylagan o'sha o'zining master bo'ladi. Bundan keyin shunaqa bo'ladi, ya'ni soha mutaxassislarini yig'ishadi proyektga. Tushundingizmi? Masalan aytaylik, mana 3D Max, to'g'rimi? Aytaylik, o'sha 3D Max yo'nalishida yaxshi mutaxassis bo'lsa, aytaylik, ertaga o'sha 3D Max o'rnini bosadigan boshqa texnologiya chiqqanda ham o'tish qiyin bo'lmaydi uni. Lekin ekspert bo'lish kerak. Hatto mana hozir men sizga aytishim mumkin, shu ekspertlar bor. Internetda o'sha ba'zi saytlarda maslahat berib, oddiy programmistlarga maslahat beradi faqat. Biz menga o'xshagan masalan dasturchi qanaqadir muammo yecholmadi, yangi muammo chiqdi. Bundan o'sha soatiga yoki minutiga pul to'lab nima qiladi. O'sha minutiga hatto o'sha 3D Max da yoki nimada ishlaydigan dasturchilarni ular ko'plari yetishishi bo'yicha sekundiga pul olishadi. Hatto animatsiya qiladiganlar. Animatsiya qiladiganlar. Bu men shaxsiy nimam? Ko'pchilik men full stack bo'lmoqchiman deydi. Full stack frontendni ham, backendni ham hammasini bu vaqt yo'qotib qolishi mumkin. Chunki o'ta qiyin narsa bo'lib ketadi, ya'ni bu narsaga vaqt ko'p ketib qoladi va yaxshi o'rtacha bo'lib qolishi mumkin-da. Bu ham ko'pchilik so'raydigan savollardan. O'zi umuman deydi, programmist bo'lish uchun universitetda o'qish kerakmi deb so'rashadi ko'pchilik. Qasidir ma'noda ko'pchilik ha yoki yo'q deb ikki xil javob berish mumkin bo'lgan savol. Agar siz aytgandek o'sha universitetlarni, ya'ni reytingi yuqori bo'lgan universitetlarda o'qishni yaxshi tomonlari ham bor. Ya'ni masalan, boshqa joyda o'rgatilmaydigan, boshqa joylarda aytilmaydigan o'sha boya men aytgandek o'sha communication skills yoki bo'lmasam, umuman faqat texnikiy tomon emas, ishni boshqa falsafiy tomonlari, ijtimoiy tomonlari,
ularni qanday ishlatish kerak va ularni qanday boshqarish kerakligini ham o'rgatadi bu yerda universitetlarda, ya'ni ilmiy yondashuv bilan o'rganiladi bu narsalar. Universitet deganda faqat menga o'sha qasdir programmalash dasturini o'rgatadi deb emas. Bu yerdagi boshqa bilimlar bor. Ya'ni muhim bo'lgan shu narsalarni ham olish kerak bo'lsa, universitetda o'qish kerak. Agar yo'q, faqat texnik mutaxassis bo'lishim kerak, ya'ni faqat o'sha qasdir uski sohani o'rganaman, menga boshqa narsa kerak emas degan odam uchun mustaqil o'rgansa ham bo'ladi. Yo'q, o'quv markazida o'qib chiqsa ham ish topa oladi hozir. Lekin o'sha sohada karyera qilaman, katta o'sha kelajakda faqat dasturlashni masalan nimalarni to'xtamaydi-da. Bizda ham masalan seniordan keyin lead developer degani bor. Lead. Leaddan keyin masalan solution architect degani bor. Arxitektor bo'lib qoladi. Unda kod yozmaydi u, ya'ni o'sha qanaqadir sistemani, tizimni qanday qilib ishlatganda, qaysi komponentalarni qo'yganda eng masalan optimal bo'ladi va stabil sistema qursa bo'ladi. Aytaylik, men Google'ni, Google'ni masalan nechta foydalanuvchisi bor hozir, aytaylik. Butun dunyo foydalanadi, to'g'rimi? U kichkina, unga qanaqa nima kerak bo'ladi, masalan, serverlar kerak bo'ladi. U serverlarni qanaqa scale qilish mumkin? Yoki ularni danilarni qanday optimal saqlash kerak va shunga o'xshagan savollarni ustida solution arxitektlar bosh qotirishi kerak. Ya'ni high level deydi-da, yuqori darajada loyihasini chizib beradi va uni keyin dasturchilar realizatsiya qiladi. O'shaning uchun universitet masalasi, albatta men bunga yaxshi qarayman, universitet o'qish kerak deb qarayman. Chunki baribir bu yerda faqat o'qish emas, boshqa tanishlar orttirasiz. Networking tomonlari ham bor hayotda, faqat inson emas-ku. Bu yaxshi tomonlari ko'p baribir. Va kelajakda ham o'sha aytgandek top kompaniyalarda ishlagan paytda bunga qarashadi albatta. Endi hozir diplom universitet kerak emas deydi, mana Google'da talab qo'ygan, mana Google yoki top o'sha Fang 5 ta asosiy kompaniyalar bor-ku, Facebook, Amazon, o'sha Apple shunga o'xshagan kompaniyalar hozir qarashmaydi. Masalan, universitetda o'qiganmi yo'qmi, lekin baribir o'qigan odam farqlanib turadi. U yerdagi muhitni nimasi hidi uradi-da baribir talabaga. Masalan, Harvardning talabasi bilan yurist bo'lgan, Harvardni bitirgan yurist bilan oddiy masalan universitetni bitirgan yurist orasida ancha farq bo'ladi fikrlashida, boshqasida. Shu tomonlari ham bor. O'shaning uchun iloji bo'lsa o'qish kerak universitetda va iloji boricha endi o'zimizdan universitetdan pastga urish marosimida emas, xorijiy universitetlarda o'qishni maslahat bergan bo'lardim. Ha, hozir EPAM'da ishlayotgan o'sha o'rtoqlarim ichida turli sohalardan kirib kelganlar bor. Masalan, finans sohasida ishlab kirib kelganlari bor, bank sohasida ishlab, keyin dasturchi bo'lganlari bor. Va lekin dasturchilikni tashlab hali ketmadi ular boshqa sohaga o'tib. Ya'ni aslida boshqa sohada o'qishgan, lekin birinchi shu dasturchilikka o'tib, keyin qaytib ketishmadi hali boshqa joyga. Ya'ni boshqa yo'nalishga o'tishmadi. O'tgan bo'lsa ham o'sha project management va o'shanga o'xshagan nimalarga o'tishdi. O'tishyapti hozir bolalar. Lekin siz agar so'rayotgan narsa, aytaylik, birinchi ish sifatida qanaqadir o'qituvchilikni yoki bo'lmasam qanaqadir boshqa bir sohada ishlayotgan bo'lib, yana uni dasturchilik bilan shug'ullanadi deydigan bo'lsangiz, bu o'ta qiyin narsa. Bunaqa holatni men hali ko'rmadim. Faqat birinchi ish sifatida qaragan odam yana bu sohada ishlay oladi. Ikkinchi ish sifatida qarash uchun sababi nima? Masalan, birinchi ish sifatida qarasa bo'lishi mumkin, o'zini hobbi sifatidagi ishi bo'lishi mumkin. Aytaylik, masalan, u qanaqadir rassom yoki qanaqadir o'zini hobbisi bor-da, o'sha ishni qilmasa bo'lmaydi. Lekin finansiy tomondan ishlash uchun men programmist bo'lib yurganlarni bilaman, unaqalar bor lekin. Lekin u birinchi ish, ikkinchi ish sifatida qarasa dasturchilik u tomondan qiyin narsa. Iloji yo'q. Haqiqiy injener haqida gapirayotganimda, ya'ni shu sohani injeneri degan. Lekin endi veb sayt tuzadiganlar qaysidir ma'noda dasturchi deb aytilmaydigan bo'lib qolgan hozir. Chunki tayyor shablonlari bor, ular dasturchi deyilmaydi, ya'ni mening fikrimcha bu haqiqiy shu software injener deganda sohani xuddi o'sha duradgor aytdim-ku boya misol qilib, yoki mashina ustasi. Siz aytgandek o'sha
sayt tuzadiganlarni men tonirovka urib beradiganlarga o'xshataman. Ularning mashina ustiga aloqasi yo'q-ku. Mashina ustiga aloqasi yo'q-ku nazarda. Ya'ni tayyor shablondan bunaqa veb-sayt qilish. Lekin bu degani u yomon ish degani emas. Albatta buni o'ziga yarasha nimalari bor. Ya'ni kim uchundir qiziq bo'lishi mumkin. Albatta buni ham yaxshi qilgan odamlar uchun. Lekin bu social engineering o'zi emas bu narsada. Ha, tayyor shablon boshlanish etapi deb hisoblasa bo'ladimi? Shunga bilan chegaralanib qolmaydigan bo'lsa, menimcha bo'ladi. Tayyor etgan statik o'sha qaysidir kompaniyaning saytini qilib berish aytapsiz-da, to'g'rimi? Ha, u ham kerakdir, lekin faqat bu emas, ya'ni bu o'sha social engineeringni juda ham nimasida bu. Ya'ni bu buni kamsitish ma'nosida emas. Aytmoqchi bo'lganim, ya'ni software engineering nima boshqa narsa demoqchimanda, faqat bu ish emas. Endi u ishni ham to'g'risini aytadigan bo'lsam, tushundim savolingizni. U ishni ham o'zini kam nimalari bor, nozik joylari bor. Agar u ishni ham yaxshi ustasi bo'lsa, kerak natijaga erishish mumkin. O'zi faqat shu ish bilan shug'ullanib yuribdi. Lekin boshqa dasturlash tiliga kirib, o'sha ekspert darajasiga chiqish uchun bu narsadan boshlash shart emas. To'g'ridan to'g'ri o'sha nimadan boshlasa bo'ladi, ya'ni qanday biror bir tilni o'rganish yoki hokazo shunga o'xshagan narsalardan boshlash kerak. Ha, demak siz baribir tilni o'rganishdan boshlashni maslahat berasiz. Ha, agar dasturlovchi bo'lsa, bitta tilni o'rganish kerak kanida. Tushundim. Zamonaviy tillardan. Aha. Buni boshida gaplashgandik, shaxsiy hayotga taalluqli tomonlarni uncha ko'proq ochmayman, lekin aytishim mumkin bu aynan Xorazmni tanlaganim, masalan Toshkentda yashaymiz desam, hozir sharoitlar bor. Lekin bu yerda yaqinlarimiz, ota-onamiz shu yerda bo'lganligi uchun eng birinchi sabab o'sha. Ya'ni farzand nabiralarini ko'rgisi keladi ularni. Masalan Toshkentda yashasak, ular har oyda borib kela olmaydi baribir. Va hokazo. Eng birinchi sabab o'sha menda hozir. Ota-onamni o'sha baribir faqat hayot kasbdan iborat emas-ku. Yoki o'zingizni, oilangizdan iborat emas-ku. Bu yerda boshqa mas'uliyatlar bor, ota-ona oldidagi xizmat mas'uliyat bor. Yaqin do'stlar, yoshligimizda o'sha birga o'qigan, baribir ko'pchilik shu yerda. Va yana bitta sababi ishlash imkoniyati, hozir o'sha masofadan ishlash imkoniyati bo'lgani uchun ham Xorazm ideal joy. Ya'ni men ko'p hazillashardim. Ko'pchilik men Rossiyaga ketadi ishlashga, to'g'rimi yoki Qozog'istonga ketadi. Men o'zim ham o'sha Yevropada ishlab kelganimda buni his qilganman, ya'ni musofirchilikning o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Gap faqat pulda emas. Pul yetarli bo'lgan, lekin baribir sog'inasiz va u yerning urf-odatlari boshqacha, mentalitet boshqacha va men farzandim maktabga boradigan yosh bo'lgan o'sha paytda. Keyin u yerdagi maktabga berishni xohlamaganman. Uni qaytib kelib, o'sha o'zimiz baribir mentalitetda, baribir bu yerda ham o'sha xususiy maktab bo'lsa ham, shu yerda farzandimni o'qisam degan qarorga kelganman oxiri va shuning uchun qaytib kelganman. Bu birinchi o'sha oilaviy sabablar bunga. Lekin umuman olganda bu degani Yevropa yomon degani emas. Yevropada albatta infrastruktura yaxshi rivojlangan, madaniyat o'ziga yarasha va umuman yashash darajasi yuqori. Amerikada ham, masalan, Yevropada ancha yuqori yaxshi tomonlar, lekin ba'zi bir insonlar uchun bular birinchi kriteriya emas. Boshqa bir qadriyatlar bor, ya'ni qaytib kelib, masalan, muhim deb biladigan narsalar bor. O'shaning uchun bu xususiy holat men o'zim uchun va aynan o'sha o'ylardim, o'sha paytda orzu qilardim, koshki Xorazmda yashab turib, Amerika yoki Yevropaning oyligini olsam, o'sha pulni o'sha yerda topsam deb o'ylardim-da. Lekin o'sha imkoniyat bo'lgan Yevropada ishlab yurganimda, o'sha Amerikan Crossover degan kompaniyasidan o'sha paytda offer olganman va o'sha paytda bu masofadan ishlash hali unaqa ko'p emasdi. Sanoqli kompaniyalar bor edi, umuman dunyo bo'yicha. Va men qaytib kelganman, bu yoqda o'sha ishni boshlaganman. Ya'ni Xorazmdan turib ishlashni boshlaganmiz. Va u oylikni o'sha paytda o'sha kompaniyada Amerikadagi rate bo'yicha olgan oyligimni bu yerda turib olasim ko'pchilik ishonmasdi hali. Endi shakllanib boshlagan paytda edi. O'zi aslida men bu pandemiyadan keyin masofadan ishlash ancha ko'payib qoldi va bundan keyin bu soha
Men o'ylaymanki, masofadan ishlashga intiladigan ko'pchilik kompaniyalar. O'shaning uchun bu individual har bir shaxsimizga bog'liq. Kimlar uchundir o'sha Yevropada yashash yaxshi bo'lishi mumkin va o'shanda yashab, o'qib, ta'lim olib qolib ketganlar ham ko'p bo'lsa, aytaman. Lekin aytishim mumkin, Xorazmda yashaysizmi yoki Toshkentda yashaysizmi yoki boshqa yerda, boshqa bir joyda yashaysizmi? Har doim faqat ishdan iborat emas hayot, demoqchiman. Xulosam shundan, eng nima? Ya'ni boshqa narsalarni ham life work life balansı saqlash kerak. Chunki iş o'zgaruvchan bo'lishi mumkin. Siz bo'lmasangiz ham ishga turadi, ketishingiz mumkin. Lekin hayotingizdagi insonlar ular unikalni. Ular takrorlanmas ular, boshqa berilmaydi. Lekin ish topilishi mumkin-da. O'shaning uchun bu tomonlarni ham hisobga olish kerak. Har kim o'ziga aytayapman-ku, individual nima bu xulosa qaror berish. To'g'ri. Shaxsiy ma'lumot haqida aytmayman, lekin men sizga o'sha bizani o'sha senior leveldagi dasturchilar o'rtacha qanaqa pul topish mumkinligi haqida aytishim mumkin sizga. Masalan, 1 yillik ingliz tilini biladigan, 1 yillik tajribaga ega dasturchilar hozir O'zbekistonda yiliga 100 million so'm topishi mumkin. Endi yil oshgan sayin har yilligi 100 milliondan qo'shib boring. 5 yillik tajribaga ega bo'lgan ingliz tilini biladigan tajribalar yiliga 500 million topadi. Va hokazo. Eng kami hozir aytishim mumkin, ya'ni senior darajasidagi ingliz tilini biladigan dasturchilar eng kami yiliga 400 milliondan boshlanadi. Ya'ni bundan kam bo'lsa, demak o'ziga loyiq ishni olmayapti. Ya'ni olmayapti. Hozir shunaqa O'zbekistonda o'zida ham masalan shunaqa bo'lib qoldi. Va hatto o'sha men o'zim shaxsan tanishlarim ichida ham ancha 1 milliard, 2 milliard faqat dasturlashning o'zida ikkita joyda ishlab topadigan, ya'ni 200 ming dollargacha yilliga topib yurganlar bor. Bu Amerikada o'sha lead senior ishlab yurgan bolalar, masalan 150 ming, 200 atrofida olishadi ular yilliga. O'rtacha shunaqa. Hozir O'zbekistonda ham o'sha chet kompaniyadan kirib kelish hisobiga o'sha kompaniyadan oyliklar, mahalliy kompaniyadan oyliklar ko'tarilgan va bu ancha yaxshi tomonga, ya'ni bozor rivojlanyapti. Bu albatta ancha yaxshi, ko'pchilik masalan uydagi ota-onamdan sizni bolangiz rostdan shunaqa oylik oladimi deb so'rashar ekanda. Bu maqtanish ma'nosida emas, lekin ishonishmaydi ekanda. Uni qayerdandir eshitib qolishgan, men o'zim aytmayman to'g'risini. Bu oylik to'g'risini men hech kimga, hatto ba'zi ayolimga ham masalan bildirmayman, lekin men umumiy o'sha reytingda aytishim mumkin. O'sha bir yillik yaxshi tajribaga ega bo'lganlar, shu chet tilini biladigan mutaxassislarning nimasi yillik daromadi har bir yilda shu 100 milliondan oshib qolsa, bu yaxshi hisoblanadi. Endi 7-8 yil bo'lsa, o'zingiz shundan keltirib chiqarib olasiz. Bu aziz hozir ko'pchilik o'sha intrigasi ham mana shu bo'lib turibdi oyligi haqiqatda. Kecha mana davlatimiz rahbari ham e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yanada shu sohani rivojlantirishga va yillik o'sha daromadni 1 milliard o'sha dollar miqdorida, ya'ni davlatga kiradigan o'sha kirimni, ya'ni foydani o'sha plan qilib aytdilar. Bu albatta davlat darajasida, siyosat darajasida ko'tarilgani ham bu yaxshi albatta. Buni ertaroq qilish kerak edi yanada. Lekin shunisiga ham shukr, ya'ni har qalay harakatlar boshlanyapti va o'ylaymanki, bu qaysidir ma'noda o'sha yaxshi mutaxassislarni yanada kelajakda shu zamonaviy kasbni egallagan ko'proq yoshlarimiz chet elga chiqib ishlamasdan shunaqa o'quv markazlarida o'qib, kasb egasi bo'lib o'zini oilasini, tirikchiligini shu o'zini yurtida topadi deb o'ylayman. Menimcha bu juda ham yaxshi qaror bo'ldi. Ya'ni bu yaxshi qadam. Agar haqiqatda o'rniga qo'yib shu amalga oshiriladigan bo'lsa, juda ham zo'r nima bo'ladi. O'shaning uchun yoshlar hozir yuqorida sanab o'tgan narsalarni yaxshi o'zlashtirishga harakat qilishlari kerak. Til bilish, til o'rganish bilan birgalikda o'sha bazaviy bilimlarni ham yaxshi o'rganib qolishlari kerak. Shunday.
to'g'risi bu endi oxirgi 2 yilda ancha jonlanib qoldi. Mana Inxaga o'xshagan universitetlar keldi. Bolalar hozir mana Yepamga men o'zim intervyu qilamanda Yepamga kirishda. Xalqaro o'sha miqyosda ancha ishchilarni intervyu qilishda qatnashgan. Masalan, shu yil davomida 40 ga yaqin, 40 dan ziyod intervyu qilgan bo'lsam, o'zimizning bolalar ham hozir ancha saviyasi yaxshi oshib qoldi. Ya'ni ingliz tilini yaxshi bilishadi. Ko'pchilik mana bu xorijiy kompaniyaga o'qishga kirib, yana tajribasini oshirishyapti. Bu o'zining nevasini beradi albatta. Yaxshi mutaxassislar tez orada yetishib chiqishni boshlaydi va o'sha biz 10 yil yo'qotgan, chetga chiqib, ko'rib, ko'p narsa o'rgangan narsalarni bolalar 1-2 yilda o'zlashtirib olishadi deb o'ylayapman. Ya'ni bu va o'z navbatida IT sohasida O'zbekiston hali kirilmagan bozor edi. Juda ham yaxshi mutaxassislar chiqsa albatta yaxshi produktlar ham chiqadi. Yaxshi ishchilar chiqadi. Bu degani albatta har tomonlama foyda. Har tomonlama foyda bo'ladi deb o'ylayman. Bu project estimation deyiladi. O'sha katta kompaniyalarda o'shaning uchun ham proyektni boshqarish usullari bor, texnologiyalari bor-da. Menimcha eshitgan Scrum deydi. O'sha Agile nima bilan yoki bo'lmasa ko'pchilik bizani mahalliy kompaniyalarda waterflow deydi, ya'ni bu o'sha oddiy standart oldingi traditsionniy usulda boshqariladi. Buni bu ham o'z alohida bir nima, o'sha uni proyektni to'g'ri estimate, ya'ni baholash uchun buning uchun ham alohida bilimlar kerak, ko'nikmalar kerak. Ishni to'g'ri o'sha deadline'ni qo'yib berish uchun. Bu tajriba bilan bog'liq bo'ladi albatta, ya'ni bu alohida, ya'ni o'sha jarayonda juniorlar emas, o'zasida lead va seniorlar qatnashishi kerak. U yerda estimate qilganda taxminan o'sha taskni baholanadi, qanaqa muddat ketadi shunga. Ya'ni bu hamma ovoz berish orqali keyin xulosaga kelinadi. Bu taskning qiyinchiligi qanaqa degan. Tushunasizmi? Ya'ni o'shaning uchun bu alohida o'rganiladigan yo'nalish, o'rganib o'qish tajribalar bilan birga hosil bo'ladi. Uni masalan o'zicha o'sha noto'g'ri estimate qilish deb aytiladi. Noto'g'ri baholashdan kelib chiqadi o'sha narsa. Men dedi, qiziqadi, o'sha proyektni olguncha bir oyga qilib beraman dedi. Qarasizki, u 2 oydan keyin ham yo'q. 3 oydan keyin ham yo'q. Chunki to'liq ishni qamrab ololmagan. Bu taraf, bu birinchi taraf bo'lsa, ikkinchi tarafi ham bor. Talab qo'yuvchilar tarafdan ham oldin nima qilishni biz bilmaydigan bo'ladi. Umumiy aytadi, keyin kelasiga bir fikr kelib qoladi. Endi men o'sha birinchi proyektim Amazon proyektini ishlagan paytimda shunaqa bo'lgan. Ular har safar qo'shaverganda, "Men buni qo'sh, men buni qo'sh, men buni qo'sh" tugamay ketgan, oxiri keyin bo'ldi deganlarmi? Shunaqa bo'lib qoldi. O'shaning uchun ikkita tomondan kelishuv bo'lganda, requirement o'sha qo'yilishi kerak, talablar ikkinchi tomonda shunda o'zgartirilmaydi deb tasdiqlash kerak o'sha narsani. Va biz buni falon muddatga qilib beramiz deb estimate qilinadi. Va agar yangi qo'shiladigan bo'lsa, yangi narsa, u alohida baholanadi, puli ham boshqasi alohida qilinadi. O'shani kelishuv bo'lishi kerak. Suv hozir bizlarda og'zaki qillarni hammasi ko'pchiligi o'shaning uchun shu kamchilikka kelib chiqqan. Lekin u ham sekin-sekin ancha davlat proyektlarida ham hozir tajribalar oshib qoldi. Mancha yaxshi tomonga o'zgarishlar kelyapti. Albatta, buni boshlashdan oldin ham, intervyu boshlashdan oldin ham aytdim. Bu intervyuga kelishimdan maqsad bir shaxsiy hayot haqida gapirish emas edi. O'sha yangi o'rganishni xohlagan, sohaga kirib kelishni xohlovchilarga o'sha qisqa bo'lsa ham o'zimizni xulosalarimizni, maslahatlarni berish edi. Mening xulosam o'sha aytishim mumkinki, qaysi kasbni tanlashdan qat'iy nazar o'sha sohani sevish kerak. Eng oddiy ishlar bo'lsa ham o'shani eng mukammal darajada bajarishga harakat qilish kerak va yaxshi komanda bilan birga bo'lishga harakat qilish kerak. Komanda juda ham muhim. Ya'ni o'sha urug' yaxshi tuproqda o'sadi-yu. Urug'ni yaxshi tuproqqa ekish kerak. Mevani yaxshi hosilni yaxshi berish uchun. Har doim mana shu tushunasan, agar astoydir mehnat va o'sha stabillikni saqlab qolsa,
yaxshi natijalarga erishishlari bu sohada. Yoshlarda yana bitta muhim narsa, aytishim kerak, oxirgi narsa, eng katta hozir chalg'ituvchi narsa internet bo'lib qoldi. Internetda masalan bir narsa o'rganaman deb boshlaydi, ochadi. Chalg'ituvchi narsalar Facebookga kiradi, boshqa kiradi. Qarasa yarim soat, bir soat o'tib ketgan uni chalg'iydi. Yoki Telegramga kiradi, suhbat qolib ketadi. O'shaning uchun bir narsa o'rganishni o'zining usullari bor. Hamma narsani yopib qo'yib, iloji boricha fokus qilish kerak bitta narsaga-da, o'sha boshqadan esa chalg'imaslik kerak bo'ladi. Shunda yaxshi effekt beradi. Afsuski, chalg'ituvchi narsa ko'payib ketganligidan hozir qiyin bo'lib qolgan. O'zimiz ham kitob o'qiymiz deb boshda qarasak, Telegramdan bittasi yozib qolsa, qarasa kitob qolib ketadi-da. O'zingiz masalan 10 bet o'qiyman deb qo'ygan bo'lsangiz, keyin bir bet o'qiysiz, ya'ni qo'ygan plan bajarilmay qoladi. O'shaning uchun qiyin bu, o'zini o'zini kontrol qilish eng birinchi o'rinda turadigan narsalarda. Ayniqsa dasturchi uchun bu narsa juda ham kerak. Tayyorgina yoningizda spalni turadi, uyda ishlagan paytingizda tayyorgina uxlash imkoniyati bor, hech kim sizni kuzatmayapti. Lekin siz vazifani mas'uliyatini his qilib, kodni yozishingiz kerak, ya'ni vazifani bajarishingiz kerak. Lekin o'sha cho'zilib olay deb 2 soat uxlab qolib, bu unda ish bo'lmaydi-da. O'zingizni majbur kontrol qilishni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni masofadan ishlashni qiyinchiliklari to'g'risida aytganda. Va maslahatim, tilni o'rganishni ham o'sha eng birinchi darajaga ko'tarish kerak va vaqtni endi ko'pchilik aytadi, o'zimiz shu vaqtlar juda ham chegaralangan narsalarda vaqtni qadar yetish kerak maksimal darajada. Shu menimcha o'sha asosiy shaxs Otbek mashinani intervyuga taklif qilgan paytda men ko'p boshqa tanishlarimni tavsiya qildim, chunki ular mendan ko'ra haqliroq edi bu yerda, o'sha uchun maslahat berishga uchun tajribasi ham bor edi, boshqa edi. Ularni nimadir sababdan inkor qildi, keyin o'sha va'da berganim uchun rozi bo'ldim bu fikrlarimni o'ylashga. Umuman bir qaysidir ma'noda bir aql o'rgatish ma'nosida qaralmasin, ya'ni shunchaki bir tajribalarni bo'lishish ma'nosidagi suhbatni qarashlaringizni so'rayman. Katta rahmat sizga.